yurtim yo'q. Masjid bilan mihrob bilan ishim yo'q. Baruti endi tali dushim yo'q. Masjid bilan mihrob bilan ishim yo'q. Ruza bilan namoz bilan ishim yo'q. Na darsan manzila yetgandan keyin. Darsan manzila yetgandan keyin. Ruza bilan namoz bilan ishim yo'q. Na darsan manzila yetgandan keyin. Na darsan manzila yetgandan keyin.